Nexia boy, oy Nexia boy. Iya, Tiko janoblari bormisiz, e? Yaxshimisiz, tuzukmisiz, xonadonlar tinchmi? Yaxshi. Spark, Matizlar yaxshi yurishibdimi? Ha, yaxshi. O'zingizlarchi, Nexia 2, Nexia 3. Ism qo'yishga eringansiz, ey siz ham. O'tiradimi? Tirs. 1 2 3 tamom. Yurishibdi shumtakalar. Bittasi musobaqasiga tayyorlanyapti. Ha yo'q, ey, Spark jonam shu musobaqa ortidan tinimi bo'lmayapti. Eh, yoshlar, yoshlar. Qani bizni davrlar bo'lsa, Nexia, Tiko, Damas, Hamma qilar havas. Aytgancha Damas yaxshi yuribdimi? Uyam Labo ukasi bilan ishga juda ko'milib ketdi. Ha, xabarim bor. Bir milisada, bir doktorxonada, bir yana qanaqa joylarda ishlab yurardi. Oila qildimi? Yo'q, oila qilmadi-da, faqat o'zini tirikchiligiga urdi. Attang. Ha mayli, keling 1 litr benzin ustida damkratga yonboshlab gaplashamiz. Rahmat, boshqa safar. Lasetti ukaxonimiz nafaqaga chiqqani munosabati bilan ertaga yig'in qilayotgan ekan. Xayrli qilsin. Ko'rib qolsangiz shaxsan chaqirdi deb qo'ying deganda. Bo'ldi, albatta boraman.